Şu teşvikat bölümününki reisi Wang Jianxin diyen Xitay bu yerdimi. Biz şu içki taşqi teşvikat ammevi fikir cihani en mükemmel şekilde ötküzüşümüz gerek bu yıl mı deb. Hatta bu qatım şu haftanın ötken hafta e'lon qilib qisqasin musobaqasi e'lon qilib butun dunyodan asar qabul qilishni boshlaganligini. Butunlay shu ta'tir tashviqotda o'zining jinoyatini yepish uchun. Bunu bir tarafdan yani nomussizlarcha qilyapti hamda. Lekin siz degandek chet elda o'zi mustaqil ziyoratga borganlarninki pat YouTube'da u yerda ko'ryapmiz. Xitoyninki jinoyatlarni uningga ishindiganlar va boshqa nurg'un nufuzli organlarninki e'lon qilganiga ishindiganlar yani amaliyotda ko'p deyishimiz kerak hamda. Xitoyning tashviqot zuvan bilan qilayotgan narsa yani o'zininki qilayotgan bunchalar ishininki ahirgi bosqichda natija bermaydiganligini bilib turib shuncha kuchishi. Ondan keyin yana bir tarafdan siz tilg'ab o'tgandek xalqimizning hammasi boy yashatliq ichida shundoq rohat yashitib bularni bir zuvonni chiqarmay yashtay degan bo'lsa yana bir tarafdan bor. Lekin Xitoyning o'zining ijtimoiy fikr vositalarida chiqayotgan shu pat u yerda chiqayotgan sinlar Uyg'urlarning qanday yaklanayotganligi, xizmatga qabul qilinmay Hele u yoqdan xizmat qabul qiluvchi bilan soqchi idorasi o'rtasida kimligingda u masala ekan, bu masala ekan deb chop turib, bechoralarning xizmat topolmay qanchalik zo'r ahvolda qilayotganligini shu vatandagi shu xalqimiz o'zininki telefonda o'shadagi bo'layotgan ishlarni oshkorlayotdi. Xalqimizning hammasi bayashat iqtisodiy jihatdan bularni boy qilib zuvani chiqmaydigan qavitay degan yo'q Xitoy. O'zining xalqini samaytyotdi. Özünü küçeytiyordu. O xalq u yerning egileri bo'lgan xalq ashundaq u yoq bu yoqda ittirilib, mushundaq zulmga uchrayotdi. Buni qanday bir shaklda siz yuqori tilg'ab o'tganlar bilan qanday bog'laymiz buni? Bu Şərq Türkistanlıqlarının atı bo'lsa, Şərq Türkistandagi bir zeminni evlatlarıga miras qilib bergan. Ama bu mirasçılar bu zeminini qo'g'diyolmadi. Sebep yaman to'la. Xo'sh. Qo'g'diyolmagandan keyin hamda xalqning boshqa bir millatning qo'liga tushgandan keyin bu zulmga uchraydigan gap. Ba'zilari Xitoyga qarshi chiqmagan bo'lsa, o'zining diniy va milliy alayitligini qo'g'dayman degan taqdirdami bularga jazo beryapti. Bazıları kurallık bile, bazıları siyasi yolu bile Xitoyga karşı çıkıyordu. Bu xil karşı çıkış Xitoyni bir aram kılıyordu. Misalga bir yerde Şarkı Türkistan'daki bu Xitoy cettin degende mukumsuzluk amiller vadeydi. Aslında bunun sebebi Xitoyninki işgali. Ve Xitoy işgal qilib bo'lgandan keyin bu zeminni sömürüş, iqtisodiy jihatdan sömürüş, siyosiy jihatda qattiq qo'llar boshqarish. Buningki sababidan Şərq Türkistanlıqlar Xitoyga qarshi chiqqan mana bir natija chiqyapti. Yani sebep başka, netice başka. Ama Xitoy hokimiyati shu neticeni, yani Xitoyning zulmidan Xitoyga qarshi chiqqan bir hareketni sebep deb ko'rsatyapti. Bu xalqlar shu o'tag'an yerda jim turmay shunday hokimiyatga qarshi chiqyapti. Bularni mundaq baqsaq, andaq baqsaq. Ama mundaq ishg'ol qilib, andaq sömürüp, andaq qiynab va shunda jiq Şərq Türkistanlıqlar shu zemin uchun, shu xalq uchun canını berdi, qon to'kildi. G'ozi bo'lganlar bor. Bularni demaydi Xitoylar. Xitoy hokimiyati. Yani xuddi bu zemin tarixdan beri Xitoyninki zeminidir ve bu Uyg'urlar tesadüf bir yerda paydo bo'lib qolib, Xitoy shuncha yaxshi baksa bu Uyg'urlar minnet ko'rsatmay, yana bu nanko'rlik qilyapti degandek tashviq qilyapti. Bu Şərq Türkistan tarixini, Uyg'ur tarixini, hatto Xitoy tarixini yaxshi bilgan odamlar aslında şinkidir. Çünkü hem adam birip tarih okuyman deb okumaydı hazır. Bundaki neçe yüz betlik neslerini okup yani ihtiyaç duysa mecbur kalsa okuydu da ama halkıradaki bu fukralarını hemenle okunla deb zorlu kılıp olmaydı. Şununla Xitoyninki her xil
elektronik vasıtası bile dünyaya tontuvatıdı, bildirivatıdı, matbuatlarda yizivatıdı. Bir Xitayning haqlı bo'lganligini ko'z tishqimi tirishyotidi. Xo'sh. Va shu haqli deb ko'rsatgan taqdirda Xitoy 5000 yillik bir madaniyat tarixiga ega bo'lgan bir Xitoy har doim madaniyatlik bo'lgan va bunda boshqa millatlarga, Xitoy bo'lmagan boshqa millatlarga teng barobar qarab kelgan, hargiz boshqa davlatlarning to'prog'iga ko'z tikkan emas. Bu g'arbliklar o'zininki zeminidan necha yuz, necha ming kilo, 10 ming kilometr yiroq yerlarni ishg'ol qildi. Biz undaq boshqa bir zemin, boshqa qit'aga berib qilmadik deb o kelime oyununu oynavadıdı. Yani sen etrafka yeyilip işgal kılvasan da ağla başka kıtağı birip yeyilvadıdı. Ama hemisi yeyiliş bu sömürgecilik, müstemlikecilik cidden hemisi okşar. Ama Xitay özüne naite yaxşı bu imajını, obrazını naite yaxşı yasak köstüvadıdı. Hem de Xitay'nınki bu sahtebazlikni teshib dunyoga to'ntish uchun bekmi asan emas, yani bir jihatdan deganda. Çünkü bundan evvel Xitayni to'ntgan nurg'un kitoblar, maqolalar hammasi abaman degandek 5000 yillik bir medeniyetga ega bo'lgan bir millat boshqa millatlarni ezib qilmaydi. Shu Uyg'urlar eski bo'lg'achqa Xitoyni avarı qilg'achqa Xitoy ularni jazolayotidu deydigan manda bir mantiqini yaratdi. Shunaqa bularni tuzitish uchun Xitoyninki tarihi, madaniyati, kültürü, örf-odatlari, falsafalari degandek hatto til, adabiyotgacha bularni dunyoga yaxshi to'ntishga to'g'ri keldi. Buni to'ntish uchun bilimninki ko'pligi bilan şundaklı bilimnin çoğunluğuna ilgi buluş lazım. Bu yetersiz olgandan keyin dünyagıma bularni to'ntishtirma qiyin bo'ladı. Hazır Xitoy bu sunniy aqlninki kuchidan foydalanib hamda dunyoga o'zini texmi yaxshi tashviq qilishga tirishdi. Bunda bir paytda Uyg'urlar Sharq Turkistonliklarga bir chora tadbirini tepishga to'g'ri keldi. Yani yüksek teknolojini qanday ishiltish ve o'zining foydasiga qanday ishiltish ve düşmanlarına qanday fosh qilish degan masalalarda ciddi bir bosh qotirish lozim endi. Hozirgi payt Xitoy bu Trump hokimiyatga kelgandan beri nurg'un narsalarni, qoidalarni buzyotdi. Burun hammadan o'rganib qolgan ba'zi tuzumlar, sistemlar buzilyotdi. Bu buzilgandan keyin qaylamqonchilik chiqadi. Bu qaylamqonchilik Xitoyning bayağı hile mikirlerini oynaş için yani bir imkan mı yaratılıvadıdı. Şununla bunda bir ciddi bir payda Şark Türkistanlıkla derhal bir karşı hareketke ötüş lazım da oylayman.